Prokuratura organlari hamda hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati Navoiy hududiy filiali hamkorligida 2025-yil mobaynida viloyatdagi 295 mingdan ortiq iste'molchilarni elektr ta'minoti tizimini modernizatsiya qilish, yo'qotishlarni oldini olish hamda iqtisod qilish, aholi hamda iqtisodiyot tarmoqlarini uzluksiz elektr energiyasi bilan ta'minlash bo'yicha qator ishlar amalga oshirildi. Jumladan 1485 kilometrdan ortiq havo elektr uzatish tarmoqlari, 6 ta yuqori kuchlanishli podstansiya va 371 ta transformator punktlari mukammal ta'mirlandi. Shuningdek, 3229 kilometrdan ziyod tarmoqlar, 74 ta podstansiya va 847 ta transformator punktlarida joriy ta'mirlash ishlari to'liq yakunlandi. Mamlakatimiz prezidenti qarorlari asosida 2025-yil davomida kambag'allikdan farovonlik sari dasturi doirasida 194 kilometrdan ortiq elektr tarmoqlari va 51 ta transformator punkti qurildi. Navoiy viloyatini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish dasturi asosida 201 kilometrdan ortiq elektr tarmoqlari va 22 ta transformator punkti barpo etildi. Zarbdor tajribasi asosida shakllantirilgan driver loyihalari doirasida esa 12,5 kilometr tarmoq va 18 ta transformator punkti foydalanishga topshirildi. G'azg'on shahrida sanoat korxonalarini uzluksiz elektr energiyasi bilan ta'minlash maqsadida 110 kilovatli 2 zanjirli yangi elektr tarmoqlari qurilib, obyekt to'liq ishga tushirildi. Albatta, ob-havo haroratining pasayishi elektr ta'minotiga bo'lgan talabni yanada oshirishi tabiiy. Har bir hududda avariya holatlarini oldini olish va xavfsizlik talablarini kuchaytirishga alohida e'tibor berildi. Jumladan, avariyalarni tezkor bartaraf etish maqsadida 64 ta maxsus brigada, 245 nafar ishchi, 92 ta maxsus avtotransport jalb etilgan. Zaxira sifatida 161 ta transformator, 102 tonna transformator moyi, 101 kilometr kabel va minglab texnika vositalari yaratildi. Albatta, zamonaviy va tejamkor uskunalar har jihatdan aholi uchun qulay. Ularni amaliyotga tatbiq etish o'z navbatida aholi daromadini oshirib, eng muhimi, isrofgarchilikni oldini oladi. Bugungi kunda jami 6700 dan ortiq iste'molchi tomonidan 102 megavat quyosh panellari o'rnatilgan bo'lsa, shundan 3900 ta aholi iste'molchilari tomonidan 24 megavat quvvatdagi quyosh panellari hamda 62 ming litr gelio kollektorlar o'rnatilgan. Ushbu qurilmalar orqali ishlab chiqarilgan va o'z iste'molidan ortgan qismini tarmoqqa uzatgan aholi iste'molchilariga 2023-yildan buyon 12 milliard so'm davlat tomonidan to'lab berilgan bo'lsa, ulgurji iste'molchilariga hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati tomonidan 17,8 milliard so'm to'lab berildi. Iste'molchilarga elektr energiyasini iqtisod qilish bilan birga oylik daromad ko'rish imkoniyati yaratildi. Reaktiv energiyani kompensatsiya qilish maqsadida 288 ta qurilmalar o'rnatish rejalashtirilgan bo'lib, 393 ta qurilma o'rnatilib, reja 136% ga bajarilishi ta'minlandi. Shu bilan bir qatorda tashkiliy texnik talablarni bajarish hisobidan 11 oy davomida o'tgan yilning mos davriga nisbatan 120,5 million kilovat soat yoki 1,5% texnologik sarfni kamaytirishga erishildi. 5200 kilometr tarmoq hamda 1700 kilometrga yaqin transformator punktlarida joriy mukammal ta'minlash ishlari olib borildi. Bundan tashqari avariya brigadalar, zaxira materiallari yaratilgan. Avariya brigadalarimizda maxsus texnikalar 64 ta, avariya brigadalar uchun texnikalar 92 ta hamda brigadalarimizda 245 ta xodim biriktirildi. Xuddi shunday zaxira materiallari 161 ta transformator, 102 tonna transformator moyi, har xil quvvatli himoya vositalarimiz hamda kabel mahsulotlarimiz. Bundan tashqari 840 ta temir beton tayanchlar zaxiralari mavjud. Bundan tashqari mana shu qish mavsumini betalofat o'tkazish uchun mana uzluksiz 24 soatlik navbatchi tashkil qilingan. Ushbu ko'rsatkichlar natijasida 2025-yilda 144,5 million kilovat soatdan energiya iqtisod qilinib, yillik reja 105% ga bajarildi. Amalga oshirilgan keng ko'lamli ishlar natijasida Navoiy viloyatida 295 mingdan ortiq aholi xonadonlari va 20 mingdan ziyod tadbirkorlik hamda ijtimoiy soha obyektlariga yetkazib berilayotgan elektr ta'minotining barqarorligi va sifati sezilarli darajada yaxshilandi.